Ассаламу алейкум. Киноге қызықасыз мы? Онда сіз біздің мұхлисымызсыз. Бүгін киноран дада. Тез күнде көз өңгімізді тарих жолланады. Амир Ахатхон Бухара өлмақты деділер. Мана шу батқақты мәнгі қалдырмақ үшін файдаланмақтыдар. Ағзулар қанатыда парваз еткен кино ижодкорлар овозлаштырыш студиясыда. Айланып кетесізлерді. Yoshlik yaxshida. Faridaning 2000 qo'shig'i badiiy filmi Rossiyadagi Moskva premyerasi xalqaro kino festivalida ishtirok etadi. Kichkina katta odam suratga olish ishlari yakuniga yetdi. Jahon kinosi taqdimlari. Tez kunda ko'z o'ngimizda tarix jonlanadi. Bu qanday sodir bo'lishi sizlarga juda yaxshi ayon. Sehrli kino mo'jizalar yaratadi. O'tmishdagi buyuk ajdodlarimizning qiyofasini, hayotini, o'sha davr muhitini katta ekranda ko'ramiz, his etamiz. Behbudiy. Tez kunlar ichida katta ekranlarimizga taqdim etiladigan navbatdagi tarixiy mavzudagi badiiy film. Yaratilish jarayonlari uzoq muddat davom etgan ushbu filmning rejissyori Baqo Sodiqov. Bosh qahramon, ya'ni Behbudiy rolini aktyor Faxriddin Shamsimatov ijro etgan. Xabaringiz bor, kinochilarimiz zimmasiga jadidchilik harakatining taniqli namoyandalaridan biri. Yozuvchi va dramaturg Mahmudxo'ja Behbudiy haqida badiiy film yaratish vazifasi yuklatilganda. Taniqli kinorejissyor Baqo Sodiqov boshchiligidagi ijodiy guruh bundan 18 yil avval Mahmudxo'ja Behbudiyning hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan filmga qo'l urgandilar. Ammo kinokartina yakuniga yetmay to'xtab qolganda. Bilasiz, tarixiy filmni yaratish katta mablag' va katta ijodiy guruh mehnatini talab etadi. Bugungi kunga kelib, mazkur filmni yakuniga yetkazish, ikki qismdan iborat tarixiy shaxs haqidagi kino loyihasini yaratish imkoniyati tug'ilganidan film ijodkorlari quvonib, ishtiyoq bilan ijodga sho'ng'idilar. Ssenariy mualliflari Ulug'bek Sodiqov hamda Baqo Sodiqov. 19-asr oxir va 20-asrning 20-yillarigacha bo'lgan davrni o'z ichiga olgan mazkur filmda Mahmudxo'ja Behbudiyning hayot yo'liga chuqur nazar solish barobarida Qo'qon xonligining mag'lubiyati, qochqinlar, harbiy to'qnashuvlar haqida ham hikoya qilinadi. O'zbek dramaturgiyasining asoschisi Mahmudxo'ja Behbudiyni ekranda gavdalantirish har bir iste'dod sohibi uchun sharafli. Shu bilan birga bu tarixiy shaxsni ijro etish aktyordan mas'uliyatni va katta mehnatni talab etadi. Tarixiy filmda grim, ya'ni pardozchining ishi hamda rassom va liboslar bo'yicha rassomning mehnati yaqqol aks etadi. Mazkur filmning sahnalashtiruvchi rassomlari Alisher Umursoqov, Hamidulla Habibullayev. Liboslar bo'yicha rassomlar Zebo Nosirova hamda Ulug'bek Sodiqov. Ikki qismdan iborat bu tarixiy dramada taniqli aktyorlar bilan birga debyutantlar ham ishtirok etgan. Qahramonlar orasida ko'zimiz telejurnalist G'anisher Rahmatullayevga tushdi. Ular ham rol ijro etibdilar. Behbudiy filmining birinchi qismlari albatta bundan taxminan 20 yil avval suratga olina boshlaganligi haqida xabarim bor edi. Ammo bu filmda ishtirok etish nasib etishi haqida xayolimga keltirmagan. Lekin mana shunday taklif tushganda so'zsiz rad javobini berish noto'g'ri bo'lardi meni nazarimda. Va bu meni kinodagi birinchi ijro etgan rolim. Endi kichkinagina rol, ammo hamma narsa kichkina narsadan boshlanadi deb o'ylayman. O'ylaymanki, rejissyorga Baqo Sodiqovga meni harakatlarim yoqqan bo'lsa kerak. Tayyorlanamiz. Motor. Yes. Nashr. Personaj tarixiy personaj bo'lganligi va mendan 100 yil avval mana shu bugungi kunni
100 yil avval yashab o'tgan insonlar kabi fikr yuritish, ular kabi dunyoga qarashni namoyish etish so'zsiz juda ham qiyin masala. Ammo o'ylaymanki, hammasi yaxshi chiqqan va men ham barcha kinoni sevadiganlar kabi mana shu filmni ishtiyoq bilan kutaman ekranlarga chiqishini. Buxoroda Behbudiyning qamoqxonadagi so'nggi kunlari, zindondagi epizodlar suratga olindi. Shuningdek, Samarqand va yurtimizning boshqa shaharlarida ham suratga olish ishlari amalga oshirildi. Rejissor Boqo Sodiqovning ta'kidlashicha, filmda aks etgan Behbudiyning monologlari bugungi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan. Mazkur loyiha Behbudiyning fidokorona xatti-harakatlariga ehtirom sifatida yaratilmoqda. Bu yil Mahmudxo'ja Behbudiyning 145 yilligi keng nishonlanadi. Mazkur kino loyiha ana shu ayyomga munosib sovg'a bo'lishiga umid qilamiz. Kichkina katta odam qisqa metrajli filmining suratga olish ishlari yakunlandi. O'z orzulari og'ushida yashayotgan, sevimli mashg'uloti yog'ochdan qayiq yasash bilan shug'ullanuvchi bolakay bir zumda kichkina katta odam qiyofasiga kiradi. Oilaviy muammolar girdobida qolib ketgan bolakay kichkina boshi bilan katta hayotning tashvishlarini zimmasiga olishiga to'g'ri keladi. Yoshgina ijodkorlar tomonidan yaratilayotgan ushbu film ana shunday qalblarni jumbushga soluvchi kino qissa haqida hikoya qiladi. Film ma'lumotlarini o'qiyotganimda meni bir jihat hayratga soldi. Ya'ni ushbu filmni ayol operator, ya'ni Shahlo Rahimova tasvirga muhrlabdi. O'zbek kinosida bir nechta ayol rejissyorlar borligini bilaman. Endilikda yosh kinoijodkorlar safiga ayol operator qo'shilayotgani chindan ham hayratlanarli. Ushbu film va yana boshqa qisqametrajli filmlar haqida kelgusi ko'rsatuvimizda batafsil gaplashamiz. Orzular qanotida musiqali kinokomediya. Keyingi paytlarda o'zbek kinosida aynan shu janrdagi filmlar kamroq suratga olinayotgandi. Orzular qanotida filmida elimiz suygan bir nechta aktyor va aktrisalarimizni bosh qahramonlar qiyofasida ko'rasiz. Ular filmda ham qo'shiq kuylaydilar, ham raqsga tushadilar. Rejissyor Ergash Mo'minov tomonidan yaratilayotgan mazkur kinokomediya ayni kunda ovozlashtirish jarayonlarida. Barakalla. Hay Jasur, opangga o'xshab o'yna. Aylanib ketay sizlarda. Yoshlik yaxshida. Eh, dadasi, 47 yoshligim. Qaniydi 27 yoshga aylantirib qo'ysiz maylidi. Men birinchi marta o'zbek filmdan davlat byudjetiga kinoga tushdim. Kino olishga boshladim. Nima uchun menga bu komediyani topshirishdi, musiqali komediyani men bilmayman-u, ammo lekin men Imonim Komil o'zbek filmini direktori Fotih aka Jalolov meni ancha yildan beri bilarlar va ijodimni kuzatganlar albatta. Bu taklif shaxsan Fotih aka Jalolovdan bo'ldi. Xudo xolasa mana ularni ishonchlarini oqlashga harakat qilib ishlayapmiz. Dadasi tushunmaydi-yu ular. Dadasi grusha deydi, grusha. Ketdi yozamiz. Buni kamsitgan. Olib bering. Nima lekin? Nima lekin? Sizning ishingiz sotish, mening ishim olish. Qolgani bilan ishingiz bo'lmasin. Oxirida tushib ketdi. Tushmay. Olamara assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, tomoshabinlar. Bugun Orzular qanotida kartinamizni ovozlashtirish jarayonlaridamiz. Mani obrazim Barno personaji, ismi Barno, juda ham o'ziga ishongan ayol, quvnoq ayol, turmush o'rtog'i bilan juda ham baxtli yashashadi va uyog'i sir, kitob o'rtasini aytib qo'ysam qiziq qolmaydi, shuning uchun bizani kuzatishda to'xtamanglar.
hamma ishlagan ustoz san'atkorlarga, ijodkorlarga rahmat aytaman. Juda ham mana shu kartinada ishlas bizdagi zavqli hamda o'zimizga kerakli narsalarni oldik degan niyatdaman. Bu kino komediyamiz menimcha boshqa kinolarga o'xshamagan, juda ham ajoyib tarzda va o'zbek kino fondida o'ziga xos, o'ziga mos alohida janr bilan o'zini o'rnini egallaydi degan umiddamiz. Rahmat. Suratga olish ishlarining deyarli 80% Farg'onada tasvirga olindi. O'zi umuman olganda filmimizni rejamiz bo'yicha 90% Farg'onada olinish kerak edi. Afsuski, mana karantinlar bilan bo'lib, sal bir hafta oldinroq tasvirga olish ishlarimizni to'xtatishga to'g'ri kelindi va Toshkentga qaytdik. Keyin undan keyin nima deydi o'sha qolib ketgan joylarni, xonadonni hamda bitta klipni musiqali komediya bo'lgani uchun 3 ta qo'shig'imiz bor. Shu qo'shiqlarning bittasini mana shu o'zimizning Bostonov tumanida Sijekda tasvirga oldik. U yerda 2 ta aktyorimiz ijro etdi. Farg'onalik aktyorlarimiz, ya'ni Muhammad Soli Yusupov hamda nima deydi bir yangi yuz, yangi aktrisani kashf qildim deb quvonib, xursand bo'lib gapiraman, chunki haqiqatan ham tanlovim yaxshi bo'pti, juda a'lo darajada bajarib berdilar. Va obrazni ustidan juda ham yaxshi ishladilar. Bu yangi aktrisa farg'onalik Manzura Shodiyeva bo'ladilar. Toshkent viloyatining Nanay, Bog'iston qishloqlarida suratga olingan Orzular qanotida filmidagi musiqali klipda Shukrullo obrazini talqin etgan aktyorimiz Muhammad Soli Yusupov sahnadoshi bilan birga duet sahnasini ijro etishgan. Albatta, bu qo'shiqni kadr ortidan xonandalar Kozim Qayumov hamda Mohira Asadova kuylashgan. Musiqali komediya anchadan beri bo'lmagan, haqiqatan ham bu juda ham jiddiy janr, komediyani o'zi jiddiy. Men shu kungacha to'g'ri o'zim komediyani rollarda ijro etgan bo'lsam ham, ancha yil oldin komediya janrida filmlar ham qilganman. Bu juda ham qiyin, eng qiyin janr bu komediya. Bu ishda ham qiyinchilik tug'diradi hamda namoyishda ham. Bu degani ekrandan tomoshabin maza qilib zavqlanib, kulib rohatlanib chiqib ketish kerak. Hamda betta musiqali komediya, qo'shiqlardan iborat 3 ta qo'shig'imiz bor. 3 ta qo'shig'imizni juda ham a'lo darajada deyishga qo'rqmayman, xursand bo'lib gapiraman. Bastakor Alin Yazimbetov bastalab berdi. She'rlarini o'zimizning filmimizning muallifi Nurullo Abbosxon yozdilar. Xudo xolasa ko'nglim albatta to'ladi. Endi kino shunaqa narsaki, ko'ngil bitta kadrni olayotganingizda hozir plyonka emas, fleshka, kamera Arri Alexaga ishladik. Albatta ko'nglim to'lmaguncha biza stop demaymiz. Dubl olamiz. Ko'ngil to'lgandan keyin rahmat olindi deymiz. Shu xudo xolasa tomoshabinga chiqarganimizdan keyin shu tomoshabin maza qilsa, meni ko'nglim 100% to'lgan bo'ladi. Orzular qanotida filmida bosh rolni Farhod Abdullayev ijro etdilar. Shuningdek, mazkur musiqali komediyada Feruza Sobitova, Xurshida Arabshoyeva, Behzod Hamroyev, Tolib Mo'minov kabi taniqli aktyor va aktrisalarimiz ham ishtirok etishgan. Mening qahramonim shu Orzular qanotida yerishi shu o'zidan katta rahbarini o'rniga rahbar bo'lib qolishi juda ko'p orzu qiladi. Hayvonlari tushlariga kirib chiqadi. Shu rahbari yaqinda ketadi-yu, bu uni o'rniga o'tiradi. Shu hayollar bilan shu og'ushida yuradi. Orzular qilib yuradi. Keyin bularni orzularini bir eksperiment chipakka chiqaradi. Xullas filmni maqsadi ham shuki, ko'p orzu o'z yo'liga, lekin hamma o'zini yoqti yashash kerak. Yo'da shunaqa voqea bo'ladiki, hammani 10 yoshga yoshartirib qo'yadi. Shundan xulosa bo'ladiki, yosharaman deb yurgan odamlar ham
baribir shu oxirida shu fikri keladiki, hammani o'zi yoshda yashagani ma'qul degan bir g'oyasi bor. Orzularim qanotida filmida bu albatta комедия, нафакат комедия, балки музыкали комедия. Торыс найтсам, музыкали комедия да, бірінші маротаба түшім. Шуны үшін хам марозы болдым, чүнке хамеше хар дойым интервьюлі дейм айтып отаман. Ман драматик актриса, актриса ма албатта, лекен көпірақ комедийна актриса ма, комедик жанрда көргім келады ұзымы дейман. Ваны қойат, мана бір кинода ойнадым, комедийный роль. Мана бу икинчиси. Албатта бу образым комедик, салбий эмас. Мана ролим унака катта эмас бу ерда. Бу фильмда мен Дилечка профсоюзы образын яраттым. Образым деярли нима десам экен. Осодда оддий кыз, жуда хам содда. Faqat bilim, bilimga intiladigan, bilimga chanqoq, nima desam ekan, shu oilani emas, karyerani birinchi o'ringa qo'yadigan qiz bo'laman. Juda ham bilimdon, soddaroq va har narsadan hayratlanadigan qiz bo'laman. Har narsa men uchun yangilik, bir boshqacha kichkina narsani ham katta narsaga aylantirib yuboradigan qiz bo'laman. Xullas shunaqa. Жылдар қанатты фильмада Клара есімлі Котыбаны гәвдәләндірдім. Татар милләтіге мансуб. Оны характері, фелі, хұш чақчақ, діді білән кейініш яқш көрідіген, сәл паришон, хайол паришон айол болады. Рол үстіде өзі ishlaganda shu har bitta aktyor o'ylanadi, shu xarakterini, plastikasini, o'zi ssenariyni o'qigan paytimda har bitta qahramon o'zi xarakteri bilan, shu qanaqadir plastikasi bilan yozilgan, o'sha ssenariy mualliflari Nurulla Abbosxon bilan va Rinat Galiyev juda ham chiroyli yozishdi, va qiziqarli o'zi o'qigan paytimda ko'p joylarda kulib ketganman. Bu filmda menga o'tkir obrazni talqin qilish topshirildi. Fursatdan foydalanib shuni aytmoqchimanki, endi bu o'tkir obrazi boshqa obrazlardan o'xshamasligi tomoni, bu yerda komik elementlar bilan birga musiqa elementlari ham ishlatilgan. Men talqin etgan o'tkir obrazda balkim shunisi bilan ham ozgina farqi bo'lishi mumkin. Iloji boricha rejissyorimizni Ergash Mo'minova bergan vazifalardan chekkaga chiqmaslikka, chegaradan chiqmaslikka harakat qildim. Endi kerakli joylarda improvizatsiya qilingan joylar ham bo'ldi. Endi bu tomoshabinlar hukmiga havola deb o'ylayman. Har bitta ko'ngilochar filmda ham, dunyo komediyalarini ko'rsangiz ham, hammalarining tagida bir g'oya bor. G'oyasiz bo'lmaydi. Ayniqsa bizning o'zbek kinoimiz faqat ko'ngilocharga hech qachon qaragan emas, bizning filmlarning tagida tarbiya turadi. O'zbek kinosini boshqa kinodan farqi ham, men hurmat qiladigan jihati ham shundaki, bu tarbiyaga yo'yilgan. Shuning uchun bu yengil bir komediya bo'lsa ham, albatta-da shu haligi siz shu Xudoim bergan umrni yashang, to'g'ri yashang. Siz undan barib oshib ketmaysiz hech yoqqa shu degan bir g'oyasi bor. Siz Xudoim bergan yoshni yashang va unga shukr qiling. Mana shu Xudoim bergan umrga loyiq va sodiq yashang degan bir g'oyasi bor. Thank you.
Фариданың 2000 қошығы бабей фильмі яна бір халқыро кинофестивалді іштірок етеді. Москва премьерасы «Хамдуслик мамлекетлері» фильмлері 2-й халқыро фестивалі жори елінің 12 ноябрыдан 17 ноябрыға қадар давам етеді. Фестивалді Қазақстан, Латвия, Молдова, Эстония, Узбекистан, Россия кебі мамлекетлерінің милли кинофильмлері іштірок етеді. Узбекистондан юқорида айтып өткенімдек режиссер Ёлқын Тойчиевнің Фариданың 2000 қошығы бали фильмі қатнашады. Кино дүниесі ішіде ва оның атрофыда кечеоткен айрым хадисалар борасыда бүгін фикірләштік. Қалген яңгеліклер хақыда келгісі көрсатуымызда албатты гәпләшамыз. Демак, тез күнді көршкінші!